Salom do'stlar. Sizlar bilan men Alxon. Bugungi videomizda Minecraft lekin yerdan epik narsalar tushadi. Bizning maqsad esa Nezirtdan full brania yig'ib o'sha Vardenni zabt etish. Bo'lmasam biz boshladik. Xo'sh, mirimiz zagruzka bo'lyapti va bizni spam qilgan joyda juda ham ko'p yerlar bor ekan. Ya'ni dirt block. Majidendim, qadim dirt demi yo? Yer blok. Yer blok benim için yaxshiroq eshitiladi. Xo'sh, biz birinchi bo'lib nima qilishdan boshlaymiz? Xo'sh. Va birinchi epik narsalarimiz. O, come on, unbreaking flame power punch infinity. Va oltin olma. To'g'ri, sehrlanmagan, lekin oddiy bo'lsa ham 17 ta ekan. Va do'stlar, bizda totem bor. Birdaniga bu narsalar tushadi, bo'lmaydi. Juda ham ko'p enchantedlar. Lishqib level va do'stlar, sehrlangan oltin olma, oltin olmamiz 45 ta bo'ldi. Yoo, unbreaking fortune buna naqani birinchi marta ko'rishim. Va effect 5 ekan. Bu suvdagi nafas ola olish. Biz 3-ta 4-ta yer sindirib oq shuncha narsa kerishdik. Ko'proq sindiramiz. Xo'sh. Voy. Buni qaranglar do'stlar, qilich uji vashi armorlarimiz. Yo! Bizda Netherite Brania'da bosh. Xo'sh, oyoq kiyim. Yu, hamana o'zsiz kuchliroq ekan. Oho, do'stlar, biz juda ham boyib ketdik boshidanoq. Shuncha narsa bo'ladi deb o'ylamadim. Qaysi birini qay kuchli endi? Tons aku. Monos kuchli ekan, shuni kiygizib qo'yamiz. O'qlar ham bor endi bizda, endi kamon tekshirib ko'rishimiz mumkin. Flame bor ekan, yoqib beradi. Shuncha narsa do'stlar, boshidanoq shuncha narsani. Vay, damlamalar. Yo, bu zaharli damlama. Tabqila. Bu kerak emas. Bizda yaxshiroq bor. Juda ham mana bu levellar bizga kerak emas. Shunchalik opta hali bir stack qoldirsak yetadi. Totem ham o'z tanitalar ham kerak emas shunchalik bizga. Bir stack yetadi. Oho, bu ancha kuchli ekan mana undan ko'ra. Lekin bunda steam yo'q ekan. Bizga, menga steam kerak. Knockback fire absent. Bunda unbreaking bor ekan, bunda yo'q. Demak, hozircha bundan ishlatib turamiz. O, lavaga qarshi damlama ham berdi. Mayli. Keyroq kerak bo'ladi bizga. Nimamcha kerak ham bo'lmasa kerak. Xo'sh, birinchi o'rinda biz nima qilamiz? Biror qishloqni topik. Birinchi full Nezirt armor yig'ib olishimiz kerak menimcha. Shunday yurish yoqadi menga. Juda ham shuncha yer do'stlar, shuncha yer. Yana oltin olma, o'q va mana buni ozgina ishlatsak bo'ladi. Levelimizni hech bo'lmasam 20 qilib qo'yaylik. Opta, baribir kerak bo'lmaydi bizga. Chunki narsalar kuchaytirishda levelni oshirishda enchantment qilishda kerak bo'ladi. Lekin o'zi shundoq ham enchantmentlangan narsalar beryapti bizga. Bo'sh kerak emas narsalar. Suv. Suvni nima qilamiz biz? Baribir. Bular ham kerak emas. Kamonimiz endi 4-ta bo'lib ketibdi. Xo'sh. Bu mana bu kuchliroq ekan, buni qo'limizga olamiz. Buni tashlab olamiz. Buni ham. Xo'sh. Bu, ha bu. Iya. Bunda o'ziga qaytib kelishi bor ekan. O! Do'stlar, uji. Bunda yo'q ekan, lekin loyati bor ekan bunda. Mayli, bu turib tursin. Xo'sh, nima qilamiz? Birinchi o'rinda hozir biz.
qishloq tovuq yeyishimiz kerak. Qishloq tovuqmi yoki birdaniga to'g'ridan to'g'ri Ancient City'ga ketib qo'ya qolamiz. İyi bizde Nether Armor'da nağası var iştahına. Şurada hem küçülü, yakşı yakşı. Bu kere bas bizge, su kere bas. Stime 5'te o zaman, ay kere bas. Ay bu, o zaman dedi ki. Başka kere inerse düşmaptı. O, sen, yo, lanetlengen. Taşa vardık mı biz? İyi. İyi taşa bulmasak hem bunu. Ha buldu. Ne taşlama ya? Yani de... Hoş. Hoş tavuk. Tavukta snap kuramız mı buna? Yo. Johnny Kopra mobda snap kuruş gerek. Çünkü berber tavuk adı yıkılışta hem tuttu Azerbaycan öyleydi. Gelin molda snap kurek. Qanchalik uzoqqa uchadi, olov yo boshqa narsalar. Bizda Fire Absent, Knobback bor va ha, Amrekin ham bor ekan. Bo'ldi, tayyor. Steak. Steak hozircha kerak emas, lekin kerak bo'ladi. Xo'sh, Nezirit Armor yana bir marta ko'rib ko'ramiz. Bizga Nezirit kerak. Bitta dona. Hozir nima qildi bu? Bo'ldi do'stlar, hal. Muammoni tezroq hal qildik. Oho, o'qlar. Shuncha o'q. Mayli, kerak bo'lmay tashlaymiz chatni. U va nihoyat usti boshi ham chiqdi va buni yig'ib olamiz. Biz to'liq Nezirit armor yig'dik. Ana endi biz Ancient City'ye ketsek bo'ladi. Vardenni zaft etib kelamiz. Zikirayotganimizni eshitib, darhol berkin olgandir. Ancient City'ni qayerdaligini bilmaymiz, lekin koordinatalarni olishimiz mumkin-ku. Hozir koordinatalarni yozamiz. Hosh. Locate structure. Structure. Ancient City ha. De kana basaman deb naqani bosaribman ku. Ancient City va bizda koordinata o 400 blok uzoqlikda 296 yu 360. Mayla biz boramiz. Minusda EU kelasan minus degan. Biz bu tarafga keyin. Ha, bu taraf. Oho, biz hali vashko yurishimiz kerak ekan. Agar firework bilan elitra berganda tezroq borgan bo'lardik. Yo, qidirib ko'rishimiz mumkin. Voy. Uzr do'stlar, ozgina qotyapti, chunki ham modni o'rnatib, ham ekran yozuvini yoqqanim uchun ancha ochib berish uchun qiynalyapti. Shuncha ozgina qotishlarga e'tibor bermaysizlar. Xo'sh. Mana bu yerdan ozgina naqani qidirib ko'ramiz. O fireworklar. Va nihoyat bizda firework bor. Kerak emas, kerak emas. Firework ber. O mana firework 64 tasini berdi. Xo'sh. Hop, nima qilamiz? Yana o 34'te firework. Endi bizga elitra kerak. Qayerdan olamiz? Sindirganni qo'limni ham qoldirishmadi-yu. Shuncha narsani berib. Mayli, Ancient City'ga borganda ortiqcha tosh ham kerak bo'ladi. Yana firework. Qaysi bir ishdan kuchli o'zimnikimi yo? Protection bor ekan. Bunda protection 4, unbreaking, unbreaking 3. Thornus bor ekan. Thornus xullas. Uzr, ozgina inglizchada aytishda qiynalaman. O'sha o'zbekcha qilish kerak. Keyingi videoda do'stlar, menimcha o'zbekcha qilishga harakat qilaman. O'zbekcha Minecraft g'alati tuyular ekan. Lekin men buni eplayman do'stlar. Va'da berdim, bajaraman. Voy.
Bitta dona 50 litre bersa nima bo'ladi? Oltin onalarimiz ham juda ham ko'p. Bizga 50 litre kerak, 50 litre ber, iltimos. O, do'stlar, va nihoyat, va nihoyat, va nihoyat. Bizga bu kerak emas. 50 litre, 50 litre qani? Bu bana. Do'stlar, va bo'ldi, ketdik biz. Xo'sh, mana shu tarafga. Biz 50 litrada ketamiz. Vardayam bizi kelayotganimizni eshitib, pardoymidek o'sha gap. Qo'rqib biror joyga berkinib olgan. Uje ham elitramiz bor. Voy. Ya, baribir qo'limda naqa bor ekanu. Voy, juda ham qo'rqitib yubordi odamni bular. Ozgina to'xtala o'tib ketmadikmi? Bir yuzi o'zi nechinchi koordinata deydi. Yana jonim ketdi. 296 360. Mayli, endi qanday chiqamiz? Mayli. Bir zombi ajal bilan uchrashmoqchi. Oho, ancha uzoqroq qotar ekan. Knobek men o'ylagandan kuchli ekan. Knobek 2 bo'lsa kerak. Adashmabman. Knobek 2. Knobek, nima Knobek deyapman men? Axir bu Nobek-ku. Bu yoqqa. Voy. Sal sekin qonishni o'rganishim kerak ekan. 60 maosh, mayli, shu yerdan kirib ketamiz. Pastga. Bizda tapor bermabdi. Mayli. Baribir bizga menimcha tapor kerak emas. Qorong'u tushib qoldi. Bizda yoritadigan narsa ham yo'q. Afsus. Hech bo'lmasam ko'zda raqri ekan damlama berish kerak edi. Voy, baribir qo'limga narsa tutqizib qo'ymasa bo'lmas ekanda bular. Mayli. Shunda biz o'rik. Oho. Narsalarda shuncha narsa ya. Pastga. O, mana qoyat. Yo'q, hali kelyapmiz. Nima, menga tashlayapti? Bo'ldi, tamom. Mana shu yerdan kirib ketamiz, do'stlar. Yo, suv. Bu yerda suv bor ekan. Ozgina. Va hamma yoq qorong'ulashib ketdi. Bu yerda ham suv bor ekan. Yo'q. Do'stlar, bu portlaydimi ekan deb. Hemcha Black Creeper bo'lsa kerak. Zavod tushga chiqmagan. Bo'ldi, tayyor. Obbo, biz kirib ketishimiz kerak pastga tezroq. Urush niyatim yo'q. Uzayim dostlar. Vay. Juda ham qorong'i bo'lib ketdi. Qanday qilib yoritsak ekan endi? Nastroykadan bo'limidan yoritadigan joy bo'lishi kerak. Xo'sh, videoda Prince eng oxirida turibdi. Qanaqasiga yorug' bas? Mayli, smooth lighting'ni o'chirib qo'yamiz. Sal yorug'roq bo'ladi. Mana, sal pal narsalar ko'rinyapti. Lekin biroz xunukroq bo'lib ko'rinishi mumkin. Mayli. Va aytdim, nima bu sekin buzyapti desam, qumni buzyapti deganmiz. O'tkazmasligimiz ham kerak naqadan. O narsalar jonga tegdi shey. Yoqaydigan narsa ham yo'q ekanmiz. O'zimiz qanday ichib olardik. Olovga qarshi turmadi.
Va nihoyat yorug'lik. Nimalar bor? Ancient City'ye geldik mi? Yok. Ancient City'den derek ham yok. Memce uyardı taşları bu ne kadar? Ancient City'ye geçe var. Mayla kazıp ki doğru var ki bir gap bol kolar. Ha, moblardan korkmayımız. Şunca braniye bilen neden korkuş gereği dostlar? Vay. Sudan hani çıkıp olayın da bütten. Şimdi karanlığı, hem yok karanlığı. Ya salam, iyi Çin'e zombi çeken. Özür. Lepet ki şu yaptı kolye. Ben gel lepetkin kere bas. Yarıp koyamayın ki. Altın alma bilen büzgar yatıp bana. Ben de ahmaklık. Bir yana da battar katıp kaldı. Çünkü narsalar ko'payib ketdi. Vay. Nima meni bular tamam qiladi. İnsof bilan. Hozir ko'mirdan o'tib ketdikmiz. Xo'sh, Ancient City'ye qachon kelamiz? Mana narsalar ko'zimga xalaq beryapti. Eh, men telefonda o'ynayapman. Kompyuterda qo'limga mashal ushaganimda yoritardi. Lekin hozir yoritayotgan narsam o'zi yo'q. Va nihoyat naqa yetib keldik. Mana unaqa toshlarga. Yoritayotgan davlama yo'qmikan? Kechasizlar do'stlar, video sifati uchun qilyapman buni, o'zim uchun emas. Oh, bana anca yorug' bo'ldi endi. Xo'sh. Sekirroq buzyapman chunki onalar ko'zga halaq beryapti. Yetib keldikmi o'zi biz? Shuncha narsa bo'ldi lekin biz aytilgan koordinatadamiz-ku. Ya o'tib ketdikmi? 60 biz atiga 2 blok va 96 tur 7 blokka farq qilyapmiz. Hop, mayli 7 blokka baqa yursak 60 ya biz laborat endi ko'payib ketyapti. Menimcha bu tarafga 96'ya aynen o işe koordinatlarına borsak çüzse gerek benimce 97 96 ve nihayet vay aynen ve nihayet bana yetip geldik biz ancient yok kana kastik ama olmaya kaldım benimce bizge braniye yordam verdi ve beni eritremen bariydi günüme eritren işletmedim ha iyi. Endi qaytdan bo'lsam, ona ko'rinyapti, Warden spawn qilgan. Narsa o'sha edi. Ye. Ay, juda ham qattiq tushar ekan bu narsa. Bular sen nima bilan buzardi? O'zi, qaytib ketmoq bilan. Spawn bo'l, spawn bo'l. Hoziroq spawn bo'l. Aytgancha sandiqdan olib borgan. O mana akakras. Faqat ozgina la'natlangan ekan. Course of vanishing. Spawn bo'lyaptimi? Assalomu alaykum. Zat zo'raman. Yo yo yo. Uy, juda ham diyem kuşlu ekan zebras. Tepadan kamon bilan vuramiz. Ana.
Oya. İyi. Tepeden hiç böyle kurma yap ki. O ana. Kanı var den. O ana. Zürke. Ti yapmen. Al ti yaptı. Vay. Var değil mi kohonya? Kaçan çirkin. Ender piyorum zaman yokken. Böyle çöp bana bir yere çıkalık. Kıyım bul yaptı. Blogumuz var mı? Obsidian var. Vay. Obsidian'da ayaklarım olsa yok. Ben de böyle geldim. Hoş. Buldum. Pane var den. Buna kadar sen mi tadı mı? Birinci bende görüşüm. Vay. Buna tuh tuh su atadım. Benimki bana bu narsada ağız çıkmaydı. Akhir men sensorga tushyapman yo'qmi? Bunu blokta orkasına mı ketadimi? Hoş, bunu kandaya kılıp öldürsek iken ha? Kılıç az yine güçsüzlük kıl yaptı. Epkilik için. Vay pereket. Bana bir teşik iken. Uzbekistan kurgan şekilde Ancient City'ni. Kana indi. Ve açık çoyda spawn bulma gereken ha? Manetler de ama manetler de ama bugün de. Arkadaşlar size tek bir şey dediğimiz. Hadi bana bu bloklarda benim şey. Daha ovası çıkmıydı. Vay. Tip gittim ben onu blokke. Fakat onu vay ben kendi blok kaldı bettelgimde. Ne kadar üstten yürüp giden ki o. Ben yumuşak bloktan. O var dendegeleri. Bir. Şuradan yürümez. Uzu közü görünmez. Lekin. Vay. Hattan kurup kol yaptı bu. Bugün de zor iş olardı. Nima qilsak ekan? Olib qo'yishni kerakmas. O strange bor ekan-ku. Faqat 1-3 daqiqalik. Xo'sh. Mana bu qulimizga tatim olamiz. Xo'sh, mana buni olamiz. Yo, shuni olarik. Qayerga? Menimcha kirib ketdi. Yo'q, to'xta. Men endigina strangesini ichgandim. Qayoqqa kirib ketasan? Qaytib chiq.
Oha. Bugün öledi. Ha, o'tolmaysan. İyi. Mayli, sen şuna qilib shu. Men nezi qilan yapman. Yo, bon, qatta bo'larsan ku. Harakati. Va nihoyat. Va qaytib chiqmasin. Biz o'ldirdik. Yaxshi, biz o'ldirdik. Do'stlar, biz yutdik challenge'da. Va nihoyat. Men juda ham bu Warden tushmagurdi. O'ldirish qiyin ekan. Ayniqsa anaqa narsa otishini men bilmagandim. U qana qilib buna narsa otyapti? Mayli do'stlar. Yana bir marta urushib harakat qilib ko'raverak. Men challenge'da yutdim, lekin yana bir marta urushib. Sen akanga o'xshab o'lasan, o'lasan. Vay. Yo'q, juda ham buni o'ldirish qiyin ekan. Mayli do'stlar, muhimi biz challenge'da yutdik. Hammaga rahmat tomosha qilganlaring uchun, videoni shu joygacha ko'rganlaring uchun rahmat. Va keyingi videoda qanaqa nimadan epik narsalar tushishini yozinglar yoki nimadan nima tushishini. Men albatta kommentlaringizni o'qiyman va o'sha bo'yicha video chiqaraman. Albatta yozinglar, men albatta chiqaraman. Xullas, xayr do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.